Hurmatli akalar, Iveco mashinalariga motor запчасть lar olib kelib qo'ydik. 460 talik головка bo'ladi, итальянский, original. 400 talik головка ham olib kelganmiz. Bu ham итальянский, original bo'ladi. Полный motor запчасть larini olib kelganmiz. 460 taliga turbina, 400 taliga turbina, 460 talik gilza, поршень, колёса lari kelgan. Pompalar kelgan, oldi orqa сальник lari, 400 talik заслонка lari kelgan, original bo'ladi. Свеча mushti, свеча larni olib kelganmiz. Original свеча lar 400 talikniki. Bunisi mana originali 460 talikniki. Narxlari juda ham hamyonbop chiqqan. 400 talik, 460 talik поддон прокладка lari kelgan, крышка прокладка lari, 460 talik головка прокладка, 400 talikni ham головка прокладка lari kelgan. Вкладыш lari kelgan, har xil bunaqangi datchiklari, turbina datchiklari kelgan. Kimga shunaqangi запчасть lar kerak bo'lsa, o'zimizga aloqaga chiqaverasizlar. Soni chegaralangan. Kimga qanaqa запчасть lar kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar. Manzilimiz Farg'ona viloyat, Toshloq tumanida joylashgan.